بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال حاجت خانده عکس ursa nima qilish kerak debdilar. Hojatxonada aks ursa hech narsa demaydi. Lekin hojatxona deganda bu yerda agar hargi inson hojat qilganda hojati yo'l ketmasdan turadigan hojatxonalar nazarda tutibman. Ya'ni o'shani haqiqatda o'zi hojatxona deyiladi-da, lekin mana zamonaviy ko'p qavatli binolarda bo'ladigan hojatxonalar bo'lsa va inson hojatidan keyin bu hojatni oqizib yuborsa, mana bunda uni hojatxonalik hukmi qolmaydi. Inson shuning uchun ham unda bismillah deb tahoratni boshlaydi. Yoki tahorat tugatgandan keyin duosini ham o'qiveradi. Yoki hojatga kirgandagi duoni o'sha hojatxonaga kirib ham aytaveradi. Yechinishdan oldin. Yoki mana shunaqa aks tursa, alhamdulillah deydi. Yoki birovga salom bersa, aliga olib qo'yaveradi. Chunki bu hojat saqlanib turmagan paytda u hojatxona deyilmaydi. Yuvilib ketgan bo'ladi hojat, ya'ni. Vallohu a'lam.